Ha, mashinam, do'konim, uyim, hammasini dadam olib egallab bo'ldimi? Vaqt ichida bo'ldi bu narsa. Yoshi katta odam tomonidan yozildi. Kim yozganini ham bilaman. Delimi haqida so'ramoqchiman. Mana shu darajada iqlima shamsiyeva bo'lishimga yordam bergan. Ko'pchilikni mensimaydigan, endi turmushga chiqayotgan. Shunaqa bayramat. Hattoki turmush o'rtog'ingizdan ham oldingi o'ringa qo'ying. Storiesda chiqarilgan 20 million pulni olishgandi. Mana million. Chiqam. Bugungi mehmonimiz ismi ham o'zi ham juda ham ajoyib. Iqlima Shamsiyeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizni ko'pchilik visokomerni, ya'ni ko'pchilikni mensimaydigan qiz deb o'ylaydi. Aslida iqlima qanday? Bu gaplarni men asnamnom mandan uzoqroqda bo'lgan odamlar, chetdan kuzatishgan odamlar aytishadi. Mani g'irda atrofimda men bilan yaqin bo'lgan odamlar menimcha hech kim bu fikrda emas. Faqat bu podpishklaringizni, obunachilaringizni yoki bo'lmasa umuman sizni tanimaydigan insonlar. Tanimaydigan, chetdan kuzatadigan insonlar fikri faqat. Qaysi bir xislat sizga ko'proq mos? Injiq, qaysar, mehribon, ochiqko'ngil, tez asabiylashadigan. Hammasi. Hammasi. Storieslarizni birida aynan ismingizda hate bo'lganini ko'rganman. Iqlima ismingizni juda ham chiroyli aslida, shuni ustidan kulishgan. Da. Bu narsa meni yoshligimda ham qaytarilgan ko'p marotaba. Endi yoshligimda bolalar tomonidan-da, men ulg'aygandan keyin bu yaqin vaqt ichida bo'ldi bu narsa. Yoshi katta odam tomonidan yozildi, lekin u gapni kim yozganini ham bilaman. Chunki bilasiz, olov pazanda ko'rsatuv chiqgandi, o'shani YouTube da kommentariyasi yozildi. Chunki men pishirgan ovqatlarimni ayb topisha olmadida, keyin ismimni podat qilishdi. Meni ismim o'zi men uchun eng chiroyli ism. Yoshligimda to'g'ri xafa bo'lganman, tushunmaganman bolalar kulishgani sabab. Lekin ulg'aygach, o'zim internetdan qidirib, ismim ma'nosini bilganimdan keyin ismimga bo'lgan mehrim ham oshgan. Ismingizning ma'nosi nima? Ismimni birinchi ma'nosi o'zi arabchadan olingan, iqlima chiroyli, go'zal, jasur va jasoratli qiz degan ma'noni anglatadi. Tabiatlarga mos, rostdan ham xarakteringizga mos ism. Eskichadan esa o'zi iqlimo bo'lgan. Ularni odam ato hamda momo havolarimizni birinchi go'zal qiz farzandlarining ismi bo'lgan. Так что bundan keyin iqlima ismini ustidan, даже iqlima Shamsiyevaning ustlaridan ham hate yozish bo'lmasin. Ikkinchi savolim. Buni ham kuzatganman, qoshlaringizni tabiiy emasligi haqida ko'p gapirishadi, ya'ni rastushovka qildirgan, baribir o'zini qoshi emas deb. Da, ko'p keladi. Nimaga yashirasiz deyishadi. Men umuman yolg'on gapirish xislatim yo'q. Bu narsani meni yaqinlarim, mana o'zidan bilasiz desam. Qoshimni biror marta rastushovka qilmaganman. O'zi tabiiy, shunday chiroyli qalin qoshlaringiz bor. Chizib yuraman lekin, chizaman. Chizib yuraysiz, lekin u rastushovka emas, rastushovka yo'q. Asosiy savollarimdan biri ko'pchilikka tarqab ketgan mish-mish bu. Uy joy, magazin, mashinani kim olib bergan? Dadangizlami? Hammasini dadam olib berganlar. Deyishimni kutgandi. Yo'q. Bu narsasi emas. Uy joyimni, do'konimni qaynonam olib berganlar. Qaynonam olib berganlar. Lekin ko'pchilik dadasini, erkak to'y qizi dadasi olib bergan deb o'ylaydi. Chunki meni birinchi Nexia'm bor edi, qizil bardov Nexia'm, uni dadam menga sovg'a qilgandilar. Ulishni menga. Men bilan xo'jayinimda emas. Xo'jayinim tabiatlari og'irroq, hamma yaxshi biladi xarakterlarini. Hech qachon sovg'a qilganlarda ham olmasdilar, olmaydigan inson xo'jayinimlar. Menga uy joyimni ham, do'konimni ham qaynonamlar sovg'a qilganlar. Hali даже dokumentlarda ham qaynonamning nomlarida. Так что o'zlarining nomlarida emas, tinchlaninglar. Uspokoytis deydi-ku. Da. Asosiy daromad biznesdami, blogerlikdami? Albatta biznesdan. Albatta biznesdan. Albatta biznesdan. Hozir oxirgi kunlarda tenglashib qolgan desam bo'ladi. Pavishay. Xo'p, oyga necha pul topasiz? O'zi qay, hamma sizni sakamerna deyapti, o'zini katta tutadi deyapsiz-da. Maqtanchoq. Maqtanchoq deb aytsam, yana ustiga ustaga. Yana maqtanchoq deb o'ylashadi. Da, shu joyi sir bo'la qolsin. Bo'pti.
pul topganga yarasha eng ko'p xarajat qiladiganingiz eng ko'p nima uchun xarajat qilasiz? O'zingizgami, bolalargami yoki kosmetologgami bo'ladi-ku, yoki benzingami? 59 da yuraysiz, bilamiz. Buxoroda bitta bo'lsa kerak. Ya, bor, yana bor. Ko'proq sayohatga rasxat qilamiz. Har oyda bir joyga chiqib kelmasam, mablag' qochadi. To'g'ri, lekin shuni zamchat qilganman, shunga e'tibor berganman. Blogerlar orasida eng ko'p sayohat qiladigani siz bo'lsangiz kerak. Har oy, o'tgan oy Moskva deysan? Undan oldin Vietnam ketyapti. Endi Vietnam. Vietnam. Yana maqtanchoq deyshada kimman? Vietnamga men ham borganimda shunaqa maza qilgandi. Shunaqa tinch joy, odamlari shunday oddiy, qop-qora odamchalar, lekin agressiya yo'q Vietnamda. Odamlarda umuman agressiyani men ko'rmagandim. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, birgalikda chet ellarga chiqib kontentlar olib kelish nasib qilsa ikkalamizga. Birgalikda. Endi sal lichniy savollarga o'tamiz. Bu ko'pchilikka qiziq bo'lishi mumkin, chunki o'zbek erkaklari rashqchi bo'lishadi, ishlashga, blogerlikka ayollarni qo'yishmaydi. Xo'jayiningiz, turmush o'rtog'ingiz blogerlik qilishiga qanaqa qaraydi? Qarshi bo'lganlar boshida, do'kon ochishimga ham qarshi bo'lganlar. Lekin meni Xudoga bir qanaqadir yaxshiligim tekkanki, menga shunaqa qaynonani bergan. Meni qaynonam vakilo, hamma qizlarga shunaqa qaynona nasib qilsin, meni orqamda turgan, meni boshi biznesimga ham qo'limga 2000 berganlarda Istanbul ketishimga borib, mana shu pul, lekin qaytarasan, nimaga qaytarasan deyapsan, bilasanmi deganlar, nimaga deganimda senga motivatsiya bo'lishi uchun. Lekin daje ko'zlariga yosh keldi. Har doim eslaganimga bu narsani ko'zimda yosh keladi. Chunki meni mana shu darajada iqlima shamsiyeva bo'lishimga yordam bergan qaynonam bo'ladilar. Hammaga iloy, menga ham shunaqa qaynonalardan nasib qilsin. Yosh qizlarga endi turmushga chiqayotgan. Shuni yaxshi bayramat. Mayli. Bugun iqlima shamsiyeva haqidagi fikrlaringiz butunlay o'zgarib ketadi, chunki men haligacha qaynonasini bunchalik yaxshi ko'radigan va har doim eslaganda ko'ziga yosh keladigan ayol kishini hali ko'rmagandim. Hozirgi kunda turmushga chiqayotgan, arafasida bo'lgan qizlarga qanday maslahat bera olasiz? Chunki sizda oilani ko'ramiz, chunki juda ham chiroyli storieslarda ko'rsatib berilgan, juda ham chiroyli. To'g'ri bo'ladi, biz ko'p narsani bilmasligimiz mumkin. Hayotingizda qanaqadir baribir er-xotin o'rtasida urush bo'lib turadi, nimadirlar bo'lib turadi. Qanday asnavnoy maslahat berardingiz? Turmush o'rtog'ingizni, oila a'zolarini birinchi o'ringa qo'ying. Hattoki turmush o'rtog'ingizdan ham oldingi o'ringa qo'ying. Mana o'zimni hayot tajribamda bu. Xo'jayinim, turmush o'rtog'im har doim menga aytadilar, "Sen shu onamga qizday bo'lganing uchun men seni yanada yaxshi ko'raman" deb. Hozirgi kunda qizlar juda ham yengil hayotni orzu qilishadi. Masalan, sizni hayotingizda ham og'ir kunlar bo'lgan, urush janjalsiz o'tmaydigan oila bo'lmasa kerak menimcha. Shunday qizlarga, turmushga chiqish arafasidagi qizlarga qanday maslahat berardingiz? Men o'zim 8 yil qaynona bilan, qaynbuvi bilan birga yashaganmiz. 8 yil. Yaqinda sentyabrdan 1 yil bo'ladi aloqada chiqqanimizga. Endi aloqada chiqdingiz. Ko'pchilik o'ylaydiki, boshidan aloqada chiqqan, mana shunday shikarni hayotda yashagan, eri hamma narsasini muhayyo qilib qo'ygan, lekin bunga loyiq bo'lish kerak, shunaqami? Birinchi o'ringa turmush o'rtog'ingizni, oila a'zolarini qo'yishingiz kerak. Ularga bergan mehringizni ko'rgan turmush o'rtog'ingiz sizni boshda ko'tarib yuradi deb o'ylayman. Yana nima? Mana shu turmush o'rtoq tanlayotgan paytingizda bir narsaga e'tibor bering. Nimaga e'tibor beray? Turmush o'rtog'ingiz o'z ota-onasini sizdan ustun qo'yishi kerak. Nimaga deng? Nimaga? Hozir sizni deb ota-onasidan voz kechsa yokida sizni ulardan tepada ko'rsa, ertaga sizni ham shundaysa sizdan da kimnidir ustun qo'ya oladi. Agar ota-onadan da xotinni ustun qo'yadigan inson qachondir kelib, sizdan da kimnidir ustun qo'ya oladi. Kecha aprosnik qo'yganimda kelgan savollardan biri iqlima shamsiyeva blogerlikni qachon tark etadilar? Hech qachon. Hech qachon. Ikkinchi savol, ovsinjonlardan ketish niyatingiz bormi? Ovsinjonlardan nikoh keta olmayman, lekin sinov qilishim mumkin. Bu loyihaga ishtirok etayotgan mehmonda bitta savol berish imkoniyati bor. Sizga, menga.